assalomu alaykum. Ana men futbol navbatdagi podkastimiz. Har doimgidek eng qaynoq mavzularni olib chiqsa davom etamiz. Bugun Sportsu studiyasida O'zbekiston futbol hakamlar markazi rahbari Lazizaka Qo'chqorov va ayni damdagi O'zbekistondagi eng mashhur hakamlarimizdan biri Ahrorka Rizqullayev ishtirok etadi ushbu suhbatda. Bugun hakamlik haqida umuman hakamlarimiz va ayni damda O'zbekiston Superligasidagi ayrim epizodlar haqida batafsil suhbatlashamiz. Qiziq savollar bo'ladi va men o'ylayman, ochiq javoblar ola olamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Yorqin shahar sedani Chery Arizo 6 Pro. Kimdan boshlaymiz? Chunki ikkalingizga ham qaratilgan ikki xil yo'nalishdagi savollar bor va shu bilan birgalikda sizlarga ham bizga yoki muxlislarimizga aytadigan fikrlaringiz bo'lsa, siz ham bemalol bildirishingiz mumkin. Chunki buni intervyudan farqli tomoni bu podkast hamma o'z fikrini bildirishi mumkin. Shu jumladan men ham ayrim holatlarda kerak bo'lsa, suhbatni yuqori notada olib borish uchun biz ham qo'shimcha argumentlar beramiz. Kimdan boshlaymiz? Qulaydan boshlayvering. Unda sizdan boshlaymiz. Esingizda bo'lsa, bundan bir yil oldin suhbat qilgandik. Ahror aka siz bilan ham, Laziz aka siz bilan ham o'shanda sizlarning qarorgohingizga borgandik. U yerda bir kun syomka qiluvdik. O'shanda siz bilan suhbatimiz juda ko'plab muxlislarda yaxshi taassurot qoldirgan edi, chunki men boya intervyuni qayta ko'rib chiqib, tegidagi muxlislarimiz fikrlarini ham o'qidim. Unda juda ko'pchilik sizlarni ishlayotganinglarni aytishgan edi. Oradan mana bir yil o'tdi. Va o'shanda intervyu so'ngida bir narsa aytgandingiz, yildan yilga bu narsalarni yaxshilab boramiz deb. Mavsum boshida hech qanaqa hakamlik haqida muammo bo'lmadi. Juda yaxshi start bo'ldi. Juda og'ir o'yinlarda juda zo'r ishlashdi. Namanganda muxlislar qarsak bilan kuzatishdi, Toshkentdagi o'yinlarda qarshida muxlislar qarsak bilan muxlislar hakamlarni kuzatishdi-yu, lekin oxirgi turlarga kelib nimagadir yana va yana shov-shuv bo'lib ketdi va eng achinarli holati bizni topovoy hakamlarimiz bilan sodir bo'ldi bu narsa. Umuman savolni shundan boshlayman. O'tgan yil aytgandingizki, baribir avvalgi hakamlikdagi mafiyani qisman bosimi bor hali ham deb. Hozircha hozir bormi yoki yo'qmi? Shu savol bilan boshlaymiz. Hozir ozgina nisbatan bor, no o'sha 1 yil oldingi aytganimdagi darajada emas. Xo'p, uni sezyapsizlarmi nimadadir? Hozir ham nimadadir ta'sirini ko'rsatadimi shu narsa? Men sezaman uni o'zim. U menga bilinadi, endi hakamlarimizga qanchalik bilinadi bilmaydi, uni bilmayman. Menga bilinadi. Lekin bu narsani iloji boricha bartaraf qilishga harakat qilaman, yengib o'tishga. Ularga maksimalni o'zimni kuchimni ko'rsatishga harakat qilaman. Va qay darajada uddalayapman deb o'ylaysiz bu ishni? Endi odamni nima kim o'zini yomonlaydi? Men maksimalni o'zim eplayman deb o'ylayman. Harakat qilamiz. Xo'p, mana hakamlik haqida gap ketganda, so'nggi paytlarda birinchi sizni odamlar muxlislar sizni tanib qoldi. Bunaqa negativ kommentlar ham sizni yozishadi. Hatto men o'zim Telegram kanallarda siz bilan muxlislar yozishganini screenshot qilib kanallarga aylantirib yuborganlarini ko'ryapman. O'zi umuman mana bu bosim sizga qanaqa ta'sir qilyapti? Mana avval ishlagan joyingizda nisbatan siz nima deydi-anu? Asosiy jang qiladigan qismni orqasida turib jang qiladiganlar bo'ladi-yu, ko'zga uncha tashlanmaydigan. Shu pozitsiyada edingiz, mana endi hozir birinchi safda ketyapsiz. Futbolimiz rivoji uchun jang deylik, mayli. Qanday sezyapsiz bosimni? Menga u bosim emas. Menga bosim hakamlarimiz qachondir o'sha qo'pol xato qilib qo'ysa, o'shanda bosim bo'ladi. Ha, o'shani aytyapman-da. Masalan, deylik, Andijon Qizilqum Andijon o'yinini olaylik. Men aytmoqchi bo'lganim, balki gapimni noto'g'ri tushungandirsiz. U kimlardir meni yozishganini kanaliga qo'yadim, boshqa joyga qo'yadim. Hatto qo'ysa qo'yaversin, men undan hech qanaqa bosim sezmayman. Menga bosim faqat o'sha hakamlar chiqarayotgan qaroridan kerakligicha ekspert hakamlar komissiyasi bilan birgalikda xalqqa, muxlislarga to'g'ri qoida bo'yicha, o'sha pravila bo'yicha yetkazib berish meni maqsadim. Xato u yozishmalar, yana anu tagdarlik kimlardir meni telefon qilishi. Mana masalan, sizga telefon qilishgani, raqamingizni qidirgani, SMSlar, Instagramdan direktga yozilgan haqoratli so'zlar, bular baribir ta'sir qiladi odamga. Yo'q, hoji, men bitta narsa aytaman. Agar shu bolalar lop-mo'lop tursa gapira olaydimi yo'qmi shu gapni?
shu narsa kerak menga. Chunki men kechagina именно shunaqa holat sodir bo'ldi. Nomering yozib yuborgan, men telefon qilaman senga o'yindan keyin dedi. Nomerini berishgacha ham bora olmaydi unaqa odamlar. U qanaqa endi? Erkak kishi yuzma-yuz gaplashadi. Mana siz bilan men gaplashib o'tiramiz hozir. Shunaqa gaplashyapti ochiqchasiga. Men unaqa narsalarni hurmat qilmayman, iloji boricha ochmaslikka harakat qilaman. O'zim taniydigan odamlarim bor, hurmat qiladigan muxlislarim bor. Adekvatni deydimi? Adekvatni muxlislar bor. O'shalar bilan fikr almashaman kerak bo'lsa. Hatto tanimagan, bilmagan odamim bilan men yozishib o'tirmayman. Ahrorki, bugungi o'zbek futbolidagi hakamlik masalasi haqida o'tgan yil sizga bir savol bergandim. Esizdami, esizda emasmi? Superligamizdagi hakamlik va superligamiz qaysi birining darajasi balandroq degan savol bergandim va bugungi kunga kelib qaysi variantni tanlaysiz? Ya'ni bizning hakamlarimiz superligasidan darajasi balandmi yoki pastroqmi? Teng degan variant yo'q. Endi siz o'zingiz turibsiz, avvalambor hamma futbol uchun harakat qiladi. Hakamlar ham, futbolistlar ham. Hakamlar o'zining ishini yaxshi qilish harakat qiladi. Endi o'zini baland deb biladigan endi baland karvoz degan gaplarga bo'lishi mumkin-da, lekin men o'ylashim bo'yicha pas emas. Baland bo'lsa balandki pas emas. Chunki harakat qilinyapti, ish olib borilyapti, markazimiz tomonidan ko'p harakatlar bo'lyapti, o'shanga yarasha bolalar ham o'zini ko'rsatib harakat qildi. Albatta, ish bo'lgan joyda xato bo'ladi. Chunki o'zingiz aytdingiz, yilni boshida yaxshi start olindi dedi. Chunki bolalar sezonga tayyorlangan. Qishi bilan sezon malakali oshirildi, o'yinlar bo'ldi. Shunga nisbatan ba'bi qattiqdir bitta qoqilish bo'ladi. Keyin yana turib ko'tarib ketiladi. Shunga nisbatan men past deb bilmasdim. Baland bo'lsa balandki past emas, chunki futbolistlar ham ancha hakamlarimizdan hurmat qilishni boshlagan. Chunki bizning hakamlarimiz ham mana Osiyolarda jahon o'yinlarida ancha saralashdan o'yinlar bo'lib keldi, o'zini yaxshi ko'rsatib kelyapti. Shuning uchun men balandroq deb bilaman. Xo'p, paradoksda mana Ilgiz Tantashev Osiyo Chempionlar Ligasi finalida ishlagan paytida parallel ravishda Superligadagi xatosi sababli bir nechta o'yindan chetlatilgan edi. Agar adashmasam, ikkalasi bir vaqtga to'g'ri kelgan. Adashmayotgan bo'lsam, yo'q, qisman bir-biriga yaqin vaqtda edi. Buni qanaqa tushunish mumkin? Mana qarang. Bizning hakamlik masalasi, siz o'zingiz ham xalqaro o'yinlarda ishtirok etgansiz va juda men ko'rib chiqdim, sizga qo'yilgan biz umuman o'zbek hakamlarimizga qo'yiladigan ballar o'yindan keyin juda yuqori hammasi. Ну, bizning superligamizda nima bo'ladi bizning hakamligi? Mana e'tibor bering, Aziz Asimov Superkubokni qanaqa boshqardi? Qay darajada? Umuman hech qanaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hech qanaqa e'tiroz bildirgani yo'q. O'zini tempida, ritmida. Lekin bitta o'yin o'tyapti, juda ham qo'pol xatolar ketma-ket. Ya'ni masalan, bir hakam bir yil davomida qiladigan xatoni bitta o'yin ichiga siqib, sig'dirib yuboryaptilar. Yo'q, masalan, Ilgiz Tantashev uni ham osak masalan jahon darajasida bemalol boshqara oladi. Chempionlar ligasini finali ham kichik o'yin emas uni boshqarish ham. Zo'r boshqaryapti, u yerda ham yuqori balo olyapti va noma'lum muddatga chetlatilyapti bizni. Adashmasam Surxon va Nasaf o'yinidagi penalti uchun. Buni qanaqa tushunish mumkin hakam tomonidan? Mana aytyapsiz, hakamlarimizni darajasi past emas deb. Xalqaro maydonda zo'r darajani ko'rsatamiz. Bizga kelganda ayrim vaziyatlarda men masalan shuni hech ham tushuna olmayapman. Bu bir-biriga nima deydi, jipsi qo'shilmaydigan narsalardek tuyuladi. Yo'q, endi bu yerda aytib o'tganingizdek, hamma ham o'yinga bir xil tayyorlanadi. Masalan, xalqaro o'yinda siz ham O'zbekiston Superligasi o'yiniga ham professional hakam bir xil tayyorlanadi. Chunki o'yindan oldin o'zini tayyorgarligi bor, o'yin davomida bor, o'yindan keyingi ham bor. Chunki men Ilgiz ham Tantashev yaxshi taniyman, Aziz Asimov ham yaxshi taniyman. Qolgan hamma studiyalarda aloqamiz yaxshi, hamma bitta ish qiladi. Bu o'yinga bunaqa tayinlandim, xalqaro o'yinga boshqacha tayinlandim degan gap so'z haligacha eshitmaganman. Nimaga unda vaziyatlar bunaqa ko'rinadi? Masalan, xalqaro o'yinda bu darajada ishlagan hakam varda o'tirib buncha xato qilishi, masalan, tajribasizlik desangiz, tajriba bor. Futbolimizni yaxshi bilmaydi desangiz, futbol juda ham yaxshi tushunadi, biladi, ko'rsata oladi. Shuni xuddi tashqaridan atayin qilgandek ko'rinaveradi-da muxlislarga. Mana muammo nimada? Mana bu eplab yuribdi-ku, xalqaro nimaga bitta bu xato qiladi degan. Endi bizda o'zbek xalqida mentalitet degan narsa bor-da, hamma narsani yomon tomonini qidirish boshlaydi o'zbek xalq. Men bu narsani tushunamiz. Yo'q, mana masalan, men agar Andijon muxlisi bo'lganimda, men xafa bo'lgan bo'lardim shu narsadan aziz aka-da, chunki uni professional vazifasi o'sha yerda varda o'tirib hakamga yordam berish. Uni haqqi bor, ya'ni men bu savolni
Anjon muxlislar nomidan berishga haqqim bor deb o'ylayman. Bu yomon tomonni izlashga kirmaydi menimcha. To'g'ri. Javob bersam bo'ladimi? Marhamat, farqi yo'q kim javob berishini. Mavzu o'rtaga tashlanyapti. Holat bo'yicha men gapirganim mana shu to'g'ri bo'ladi. Chunki birinchi o'sha qizillik vaziyatdan olaylik birinchi. Qizillik vaziyatda Sardor Ismatullayev to'g'ridan to'g'ri qizil chiqardi o'zi. Va hakam communication orqali varda o'tirgan hakamga kommentariya beradi. Vaziyatni qanaqa ko'rgani bo'yicha. Bu yerda Sardor Ismatullayev bosh hakam varga kommentariya beryapti. Oyog'i primoy, shipami yuziga ketyapti deydi. Bu qizil deydi. Endi var uni ochyapti, ko'ryapti. 3-4 ta kadrni kamerani tikilyapti. Yaxshi ko'rinmagan kadr. Ko'rgan bo'lsanglar biz ham o'zi yaxshi ko'ringan kadr yo'q vaqti o'zi. Yaxshi ko'rinmagan va u dokazatelstvosi bo'lmagandan keyin poddержка qilishdan iloji yo'q uni. Chunki chaqirgandan keyin unga konkretni kadr qo'yib berish kerak var. Bu birinchi holat. Rishenani qabul qilyapti, ketyapti. Penaltilik vaziyat. Men o'zimni fikrim, men uchun qizil-qizil penalti. Hozirgacha. Lekin ekspert hakamlar komissiyasi Men ekspert emasman-da. Men hakamlar markazining rahbariman. Mening ham fikrim bor o'zim. Mening fikrim bo'yicha u qizil-qizil penalti. Xolisa Andijon muxlislari xafa bo'lsin menda. Nimaga unaqa deyapman? Kontakt bor, ko'rdik. Kontaktda ikkinchi penaltida, to'g'rimi? Lekin qanaqadir ma'lum bir sabablarga ko'ra nima deydi anu? Panimani futbol, duh igrimi, nimadirlar bilan hakamlar ichida o'zida bordi. Maydonni boshqa faktorlari. Ha, boshqa faktorlari. Ya'ni men uchun u penalti. Agarda teskarisini olib gapiraylik hozir, mana biz o'rganib qo'yganmiz, shunaqa gapirishki. Shuni olaylikda qizil qo'mon jarima maydonchasidan. Shot hisob necha? Durrang bo'lib turibdi. Bu yo tomonga olib boraylik. Andijon darvozasiga qo'yilsin. Bu yo tomonda bo'lganda nima bo'lardi? Bermagandachi o'sha vaziyatga kelgan. Hakam bermadi, misol uchun varam chaqirdi. Hakam penalti qo'ymadi. Andijon pulzasiga bo'lish kerak edi, hozir bu narsa. Hozir qizil qo'mon pulzasiga bo'ldi-ku. Teskarisiga olib boraylik hozir. Agarda nechiya bo'lib turgan paytda bermaganda keyin qanaqa shov-shuv ko'tarilardi. Teskari tomoni ham bor-da, tanganing ikkinchi tomoni bor. Bu vaziyat ko'pchilik uchun, ko'p mutaxassislar uchun 50-50 vaziyat o'zi. Xo'p, shu yerda bitta savol beray mana. 52-50 degan tushuncha bor-a? Va bizning hakamlarimizni endi men o'zim Superligani muntazam kuzaman. Yevropa futbolini ko'rmasam ham Superliga o'zimizning ichki futbolni barcha hatto Pro Ligani ham kuzatib boraman. Va menda hakamlik haqida bir tushuncha paydo bo'lib qolgan. Masalan, siz iloji boricha anaqaga e'tibor qaratasiz. Futbolchilardan kelib chiqasiz, masalan, qiziqqonroq futbolchilarga sariq beradigan joyda ogohlantirib qo'yasiz yoki qiziqqonroq futbolchilar, ya'ni yoki kimdir sovuqqonroq bo'lsa, o'zi unaqa foul ko'p ishlatmasa, xarakteridan kelib chiqib turib, qizillik vaziyatga sal yaqinroq bo'lsa, sariq bilan cheklanasiz. Ya'ni siz futbolchilardan kelib chiqasiz. Men ko'p e'tibor qarataman o'sha eskidan boshqarganingizdan. Yo masalan, Azizaga Asimov bu anu Junayd Chaqir o'zbekcha versiyasi keskinlikni yaxshi ko'radi yoki Askar Najafaliyev nemischasiga borini bor, yo'g'ini yo'q. Har bir hakamimizni o'zini bir anaqasi bor. Mentalni boshqaruv uslubi bor deb o'ylayman men o'zim uchun. Bu stil deyiladi. Stilda. Stil deylik. O'sha stildan kelib chiqsa 50-50 vaziyatda talqin qilish deydi-yu, talqini har xil bo'lib ketib qolmaydimi? Hakamlarimiz har xil-ku baribir. Biriniki biriga o'xshamaydi baribir qarori. Albatta, tushunchasi ham har xil. O'yin davomida har bitta jarimani o'zining kriteriyalari bor. Kriteriyalardan kelib chiqib hal qilish yo'llari ham bor. Men u yerda varda o'tirib, oxirgi moment, penaltili momentni men var o'zimni qo'yib ko'raman. Har bitta mana shu bahsli vaziyatga var bo'lganimda nima qilardim deyman. Chunki bu juda aytganlarda 52-lik var chaqirmadi deylik o'sha momentda. Masalan, olaylik. Var chaqirmaganda nima bo'lardi? U ham xuddi shu gap. Var ko'rmadi derdi. Bizam odamlar so'raz aytadi, var tekshirmadi deydi. Var tekshirib ham o'tirmadi deydi. Ha, tekshirib ham o'tirmadi deydi. Men var holatini juda ham yaxshi tushundim. Vazifasi var chaqirib ko'rsatish. Chunki shans berish kerak hakamga. Yana bitta shans. Nima uchun var qo'yiladi? Var o'yinni halolligi, shaffofligi ko'rinish uchun hakamga ikkinchi shans. O'shaning uchun men var bo'lganda men ham chaqirardim dedim. Chunki bu ko'rsatish kerak hakamga. Hakam ko'rmadi oxirigacha, chunki uni turgan pozitsiyasi oldindagi bo'lgan kontaktini ko'ra olmadi. Ko'ra olmasdi ham. O'shaning uchun bu var chaqirish kerak. Men bu yerda holatni tushuntiraman, var deb o'tiraman. Qolgan ish endi hakamda.
hakam ko'rib o'yinni muhitini birinchidan kelib chiqadi, o'yinni daqiqasi, oxirgi o'yinni hisobi i o'yinni bo'lgan jarimani o'shanga qarab hal qiladi. Adashmasam bu 2001-yilda tug'ilgan yigit-a bu, juda yosh hakam bu. 24 yosh bo'ladi. 24 yosh maestoyim, men oxirgi marta bunaqa yosh hakamni mana katta o'yinda o'ynaganim. Yani boshqarganini deylik. Hozir bizga shuni shans bermasak, qachon oladi? Xo'p, mana shu o'yindan keyin qanchalik ruhiy holati qanaqa hozir u yigitni? Bu men eshitishimga qaraganda unga yaxshigina bosim bo'lgan, muxlislar orasida uni raqami ham tarqab ketgan. Unga telefonlar, Telegramdan, Instagramdan hali ham ancha asablari mustahkam bola ekan hali ham. Muncha-munchasi endi sizlar bundan o'tgansizlar-ku, 24 yoshli, siz 24 yosh paytingizda futbolchi edingiz-ku endi. 24 yosh paytda hakam bo'lish menimcha qiyin bo'lsa kerak. Bu nima kriteriyaga asoslanib 24 yoshli bolani katta hakamlikka qo'ydingiz? Masalan, sizga shunaqa savol bersam, masalan, hamma o'ylaydi, bu tayyor emas ekan bu bola, hali zelyoniy dedi, hali yam yashil yosh ekan hali, deb men sizga savol bersam, Superliga bu bab katta o'yinlar bo'lsa, siz nima deb javob berasiz? Chunki men sirasi javobim tayyor bu narsaga. Bu bola u o'yinga chiqishdan oldin 3 o'yin qilib bo'ldi Superligada. Xo'p, hech kim eslamadi bu paytda. Zo'r o'tib ketdi. Biroq sezdi, biroq sezmadi. Masalan, uchun ikkita o'yini zo'r o'tdi, idealni o'tdi. Hech kim maqtagan joyi yo'q. 24 yosh bola bizning Superligada ishlayapti deb bironta bir pressa yoki bu kim hech kim yozgani yo'q narsani. Bizda o'zimiz faqat o'tgan yili yozdik. 23 yoshli bola kubokda ishlayapti yoki Superligada ishlayapti deb biz o'zimizga o'zimiz maqtanayotimiz. To'g'risida, lekin hech kim bunaqa tomondan olib kelmayapti. Hakam xato qilib qo'ysa, sraz olib chiqilmaydi. Tushunasizmi ommaga? Lekin bunaqa pozitivni tomonlarini ham olib chiqish kerak deb o'ylayman. Xo'p, pozitiv tomonini aytdim men, masalan, yosh yigit, mayli davleniyadan omon-eson o'tib olsin, boshqa xato qilmasin u. Lekin lazzaki bunaqa narsa bor-da, xuddi mana bunaqa siz gapingizdan vaziyat kelib chiqyaptiki, xuddi bizda o'zbekchilik degan narsa bor-u, yakka qo'ymaydi, yakka qo'ymaydi. Mana shu narsani hakamlik masalasida absolyut olib tashlash iloji bormi? Masalan, qaysi ma'noda? Hakamni xatosi kechirsa bo'ladigan xatomi yoki kechirib bo'lmaydigan xatoga kiradimi? Qaysi kriteriyaga kiradi? Masalan, xatolar 2 xil bo'ladi. Sardor akami? Deylik, hakamlarni deylik. Mayli, hammaning xatosini. Hakamlik xato, hakamlik haqida ketyapti gap. Masalan, xatolar bo'ladi, kechirsa bo'ladigan va kechirsa bo'lmaydigan. Mana masalan, bizda har bir e'tibor berib qarab chiqdim. Sizga nisbatan ham ekspertlarimiz xato qaror chiqargan haqida bayonot berishgan. Hamma hakamga nisbatan bor ekan. Va bu qaysidir ma'noda jazoni biroz yengilroq ekanligi hakamlarimizni xato qilishdan qo'rqmay qo'yishiga sabab bo'lmaydimi? Ya'ni immunitet shakllanib qolmaydimi? Nari borsa ikkita o'yinga tushirmaydi, yana bab qaytaradi degan fikr bo'lib qolmaydimi hakamlarda? Kelaylik ham bu savol. Men javob beraymi? Marhamat. Xo'p, kechirib bo'lmaydigan xato o'tgan yili bo'ldi. Buxoroni chop borishgan paytda. U kechirib bo'lmaydi uni. Hech qanaqasiga tushunmaydi uni. Agar shunaqa xato bo'lsa, men absolyut nima chopishga tayyorman men. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Kechirsa bo'ladigan xato mana kechigiga o'yin. Chunki uni yoshligi bor birinchidan, ikkinchidan asosli yetarli darajada o'tdi. Talashib ko'rsa, hozir misol uchun men o'zim gaplashganman bola bilan. U bola menga aytdi, "Oke, mening fikrim qizil qizil penalti penalti deydi." Lekin ekspertlar misol uchun xulosa chiqarishdi. Menga hali hech kim tushuntirib bergani yo'q deb. Shu bu qizil emas, shu bu penalti emas deb. Tushunasizmi? Endi men uchun o'zimni shaxsiy fikrim, boya ham aytib o'tdim, bu qizil, bu penalti. Bo'ldi. Lekin bu yerda men Andijonni ham tushunaman, muxlislarni ham. Har bitta chiqargan qarori Andijonga protiv bo'lib qolgandek. Tushunasizmi? Bu o'sha narsani ko'taradi. Tashqaridan shunaqa ko'rinadi. Men ham shunaqa ko'raman. Andijon muxlisi bo'lsam, men masalan, nimaga unaqa qildinglar, chop tashlayapsizlar deb ham aytgan bo'lardim masalan. Haligacha menga ham shunaqa ko'rinmoqdi. Bir tomonlama bo'lib qolgan. Shtrafnoy qo'yibotdi, misol uchun, yo'q shtrafnoyi. O'zi ham tanayapti, mayli, yo'qdir deyapti. Yo'q shtrafnoy qo'yibotdi, bir tepibotdi, stenka orasidan o'tyapti, varataram turibdi, o'tdi, qaytara olmayapti. Buni hech kim gapirmayapti. Misol uchun-da, stenka orasidan o'tib ketyapti. Xo'p, u nimani noto'g'ri qo'yibdi, shtrafnoyi. Lekin Stenka bilan darvozabonga kimdir e'tiroz bildiradimi bu yerda? Hech kim e'tiroz bildirmaydi, to'g'rimi? Hakamning aybi sirasi ushalar bo'ldi. Bu birinchisi. U birinchi xatosi protiv ishlayapti degani, mana ketdi. Ketidan qizil ketyapti. Mana uchun qizil u. Misol uchun-da, mayli u ekspertlar nima degan taqdirda ham. O'sha qizil ham bo'lmaganda, misol uchun,
gol ham bo'lmaganda, oxiri o'sha penaltini qo'yganda men sizga javob beraman, hech kim hech narsa demayotgan bo'lardi hozir. Xo'p, shu savolga siz javob bering. Hakamni xatosi kechiriladigan xatomi, kechirilmaydigan xatomi yoki juda ko'p kechirayotganinglar uchun balki xatolar kamaymayotgandir. Endi kamaymayapti desam noto'g'ri bo'lar. Bu mavsumda yaxshi boshladik startni. Lekin ikkita o'yin yetarli bo'ldi-da yana avvalgi reputatsiyaga qaytib qolish uchun USFHMga. Chunki mavsum boshida shaxsan men o'zim ham bir 2-3 marta yozdim. Yaxshi ketyapti hakamlarimiz. Bu tan olish kerak, zo'r edi. Bu ikkita o'yin va ikkita juda ham katta muxlislar armiyasi bor jamoaga nisbatan bo'lgan holat, biz ikkinchi o'yinga ham to'xtalamiz. Baribir reputatsiyani yana oldingi holatga qaytargandek bo'ldi, bu sizlarga yoqmasa ham. Sizni fikringiz mana bo'yagi savolga. Albatta siz aytyapsiz, hozir kechirlar immunitet paydo bo'lib qoladimi? Yani, bu narsaga qo'shilmasdim. Chunki hech qaysi hakam men xato qilaman, men dam olaman, keyin chiqaman degan xayolga kelmaydi. Chunki bu shuni orqasidan oila boqadi. Masalan, 2 oy, 1 oy oylik pulsiz qolsa qiyin ahvolga tushadi. Bu keyingisi kechirib bo'ladigan xato, kechirib bo'lmaydigan xato. Xato bilan xatoning farqi bor. Hatto hakam uchun hammi? Albatta. Bu xato hozir masalan hamma narsa ko'rinadi, hakamni qilgan xatosi birinchi o'chirda ko'rinadi. O'zingizlarga aytgandek, hakamni ko'rasizlar, futbolistni hech kim ko'rmaydi. Vaqt kelsa, oddiy borat darvozaga gol urolmaydigan paytda bor. Kim uni gapiradi? Sandi bizga bugun yutqizdik deb butun shoshuv solinmaydi-ku. To'g'rimi? Bitta hakamni bitta qilgan qarori noto'g'ri bo'lib qoldi-da, bo'l sen komandani o'ldirding, komanda sandi yutqizdi, butun xalq sandan norozi degan gap-so'z tez tarqaladi. Albatta aytaman-ku. Bitta odamga hujum qilish oson, butun jamoaga qarshi qilgan hujum qilgandan ko'ra. Hakam bitta o'zi, jamoa 11 ta. Tushunisi bor. Ha, bitta narsa aytsam mayli. Marhamat, marhamat. Qarang. Xabi bo'ladimi, bo'lmaydimi, Xamikov ko'radimi, buni ko'rmaydimi, menga farqi yo'q. Men hech kimdan qo'rqadigan odam emasman. O'yin paytida qanaqa tutganini ko'rdingiz-da o'zingiz. O'yindan keyin hakamlar xonasiga kirib uzr so'ragan. Qanaqa tushunasiz bu narsani? Emotsiya deb o'ylayman. Yo'q, bu emotsiyani azgina ushlash kerak, misol uchun odam. Endi birinchi tushunganim shu bo'ldi masalan. O'zi avvalo odam bosuvroq bo'lish kerak. Yo, o'zi umuman Andijon sardori o'yindan olib chiqib ham ketmoqchi edi jamoasini. Xo'p, deylik shunaqa qilganda bunga qanchalik jazo qo'llanilgan bo'lardi? Qarang, agarda mana sizga bitta gapni boshladim, oxirigacha yetkazmadim. Kiribotdi, uzr so'rayapti-da, keyin yana shikoyat yozadi. Tushunasizmi? Bu yo, odam oldin tushunish kerak maqsadini. Nima qilmoqchisan o'zi? Xo'p, mayli, u emotsiyasini ham tushundim. Keyin 5-5 olindi. Mumkin emas bo'lmagan narsani ham misol uchun hakamlarimiz bo'yniga olib borib qilgan, varga olib borib, ko'rsatib, mana ey, xotir olmayin, bo'ldi bu penalti degan, bo'ldi bu qizil degan. Tushunasizmi? O'yindan keyin bo'lyapti. O'yindan keyin bo'ldi. Hakamlar xonasiga kiribotdi. Tushunasizmi? Bo'ldi deyapti, uzr deyapti. Men bilmay qoldim deyapti. Keyin chiqyapti-da, baribir Andijon klubi shikoyat yozyapti. Mayli, u ularni haqqi, yozursin, problema yo'q. Yozsa yozmasa shunaqa ko'rib chiqardim men u narsalarni. Chunki o'zimda ham qanaqadir vohma bor edi, tushunasizmi? O'zimda ham qanaqadir shubha. Ha, shubha, anu nima javob olishim kerak-da baribir mana. Qo'yilgan penaltiga, berilgan qizilga javob olishim kerak mana. Javob olmagunimcha men u narsadan to'xtamayman. Yozsa yozmasa uni ko'rib chiqardimmi? To'g'ri, qanaqadir bitta ikkita yozmagan narsalarini ko'rmasligim mumkin edi. Balkim o'sha sari. Kichkinaroq detallar. Ha, sari, balki o'sha shtrafni ham ko'rmasligim mumkin edi. Lekin ikkita penalti, qizil abziyatini ko'rardim-da, tushunasizmi? Qarang, endi Xamikov masalasida men uni yonlamoqchi emasman. Lekin agar men murabbiy bo'lganda, meni jamoam bir kishi kam bo'lsa, penalti qo'yilsa, hakam xuddi ular bilan o'ynayotgandek tuyulsa, shaxsan men ham shu ishni qilgan bo'lardim. Men ham qiziqqan odamman hayotda. Men Xamikovni tushundim masalan. Hatto press konferensiyada o'zi ishtirok etmadi, yordamchi murabbiy ishtirok etdi va u aytdiki, biz yozmaymiz, o'zligi ko'rib chiqishadi dedi. Lekin yozib bergani bu endi menimcha uni haqqi deb o'ylayman, murabbiy. Uni haqqi muammo yo'q. Siz tursangiz oxirgacha turishingiz kerak-da, men o'zim shaxsiy fikrim. Oxirgacha emotsiyada chiqib keting stadiondan. Ya, boray ham men endi, qo'lingizni siltab chiqib keting. Va keyin sovganimda qaytib kelib, keyin o'tirib gaplashing. Misol uchun-da, kelib uzr so'rash u noto'g'ri narsa. Aytganingizda emotsiya hammada bo'ladi, hakamda ham bor. Nega biz ko'rsatmaymiz o'zimizdan emotsiyani o'yinda, davomida? Bizani ham muxlislar chiroyli so'zlar bilan duo qilishadi, eslashadi. Hakamlar bu jamoalar tomonidan masalan mana shunaqa o'yin paytlarida biz ham emotsiyamiz ushlab turamiz-ku. Buni hayotda diplomat bo'ladi odam. Hammani oldida o'zini ko'rsatib,
hech kim ko'rmayotgan joyda kirib uzrni so'rash bu to'g'ri bilmayman mana. Hammani oldiga kirib uzr so'ra. Masalan, butun xalqni o'sha yerda o'yin to'xtadi, uzr sandan desam, boshqa gap. Bizga ham tegadi bu narsa. Hech kim ko'rmaydigan joyda uzr so'radi deb bo'ldi, men sami g'alamni o'zim ishimni qildim, jazoimni yumshatdim degan gap-da bu. Kishi ko'ziga degan ma'noda shunaqa bo'lyapti-da. Xo'p, mana Andijon Qizilqum, Qizilqum Andijon o'yini haqida yana bitta savol menda sizlarga nisbatan, sizlarga yoki sizga yoki ularga farqi yo'q. O'sha o'yinni jonli ko'rdingizmi? Jonli ko'rdim. O'sha o'yin ketayotgan paytda o'yin endi bunaqasiga burilib ketib qoldi, masalan, 2-2 bo'ldi, 3-2, 3-3. Nima o'tdi xayolingizda o'sha paytda? Masalan, siz men bilaman, o'zingizni ofisingizda har bir o'yin tomosha qilasiz. Har birini tomosha qilasiz. Nima o'tdi ichingizda? Shaxsiy fikringiz. Yaxshi narsalar o'tmadi. Yaxshini aytaman, yaxshi narsalar o'tmadi. Chunki savollarim ko'p edi. Va qanchalik javob ola oldingiz bugun savollaringizga? Men oradan vaqt o'tdi. Qanchalik javob oldim deb o'ylaysiz? 90%. Qolgan 10% endi gumon. Gumonda qoldi. Gumon. Bu o'sha 10% mana shu yosh hakamga qanchalik ta'sir qiladi karyerasiga, keyingi qadamlariga? Men xolis bo'lmayman, uni yonimga olaman. Chunki men uni aybdorni bilmayman. Qolgan 10% kimda qoldi unda? Endi gumonda hech bo'lmasa. Ya gumonni ham egasi bo'lish kerak-ku. U gumonni ayta olmayman, uni otor bo'ladi uni. Kimgadir ayblov qo'yib qo'ygandek bo'laman. Ya'ni agar men to'g'ri tushunishim bo'yicha u balani tajribasizligidan kimdir foydalanardi demoqchisiz. Endi jam unchalik emas u. U bola o'zini yasi bor birinchidan. No, tajribasizligi ham fakt. Yosh bo'lsa, yo, men aytmoqchi bo'lgan birovni aytganini qiladigan bola emas demoqchiman. Siz tushuntirmayapsiz. Siz aytmoqchi bo'lmayapsiz bu gapni. Men sizga yana aytyapman. Men tushundim, siz u bolada emas ayb. Lekin bu yerda baribir yana nimadir borki, o'sha meni tajribasizligidan dedik. Ya, ya, endi diplomatlik xos. Men sizning gapingizni shunaqa tushundimki, bu yerda u bola maksimalni toza ishlash harakat qilgan, lekin bitta boshqa tomondan yurish bo'lganki, bunga keldi hamma zarba degan tushundim men sizning gapingizdan. Shunaqa. Mayli, buni davom ettirmaymiz. Xo'p, bu tomonga mana VAR kirib keldi Superligamizga. Bu O'rta Osiyo futbolida birinchidan bor bizga kirib keldi va qoil qolishga mana bu yildan boshlab har bir o'yinda bo'layapti. Bu ham albatta natija. Lekin kameralar sifati, translyatsiyaning ahvoli, men bemalol qo'rqmasdan aytishim mumkin ahvoli deb. Men masalan hakamlarimizgacha ba'zida rahmim kelib ketadi-da, ayniqsa qaysi o'yin edi, Namanganda edi yo Qarshida yo Andijon muxlis to'la edi-da. Qaysidir hakamimiz keldi, anaqaga VAR'da ko'rgani yaqinlashtiryapti. Uni ko'ryapti, kadr almashtiryapti. U yerda hech narsa yo'q, men ko'rmayapman. Biz bu yerda o'tirib ko'raman. Men uni tasavvur qilyapman ahvolini. 20 ming odam baqirib turibdi, buna murabbiylar kelgan. U qidiryapti, hech narsa ko'rmayapti. Agar xabaringiz bo'lsa, Angliyada so'rovnoma o'tkazishdi VAR'dan voz kechish haqida. Nima deb o'ylaysiz? Mana bunaqangi sifatli translyatsiyada va mana bunaqangi kameralarning soni, ahvolida o'zi umuman VAR yordam beryaptimi? Agar hamma katta xatolarga e'tibor qaratsangiz, juda ko'pi VAR'ni aralashuvidan keyin sodir bo'lgan. Juda ko'pi. Juda ko'pi. Deyarli 72-75% hisoblaydi biz yigitlar hozir o'tirib. Eng kattalarini oldik-da. Yo VAR noto'g'ri aralashgan, yo aralashmay xato qilgan. Sababi bilasizmi nima deb? Nima deb? Siz o'zingiz aytasiz, hozir sifati. Ha, to'g'ri. Van VAR-xonada o'tirib, biz ko'ramiz, shunaqa momentlar bo'ladi, o'zimiz tushunmay qolamiz, nima moment bo'ldi deb. Yaqinlashtiramiz. Takroriy lavhada. Takroriy lavhada to'xtatib qo'yib, momentni kerak bo'lsa, yaqinlashtiramiz, tuman bo'lib ketadi. Qani bu yerda kontakt, qani ko'pdi, qani oyoq. O'shandan keyin biz ham aytamiz, kerak emas, biz ham moment emas, biz tekshira olmaymiz buni. Endi hakam tomonidan aytyapsiz, hozir hakam keladi, ko'rsatadi. Endi hakam 200 puls atrofida ishlaydi o'yin davomida. 180 dan baland. 200 dan oshgan paytlari bo'ladi. O'sha paytda endi o'yin qoningiz qaynab turibdi, yuragingiz dukurlab urib turibdi. Endi 20 minut muxlis deyapsiz, hamma baqir, chaqir qilyapti, ham o'zining tomonini tortgisi keladi. Hakamning xayolidan nimalar o'tadi? Birinchi o'chirda ishini to'g'ri qilish. O'shani hisobiga babir bu yerda miyamizdan bizga yo'nalish keladi, to'g'ri ishlashga. Moment ko'radi-da, mana bunaqa 50-50 momentni gohida o'sha aytganingizdek xato qaror chiqarib qo'ydi. Mana mana shu narsalardan kelib chiqadi deb o'ylayman. Chunki bizda sifat ko'rsatadigan narsani teskari tomonini ko'rsatib qo'yish mumkin-da. Hatto minusga ham ishlaydi deysiz. Minusga ham ishlab qolishi mumkin. Chunki mana endi o'zingiz aytasiz, Angliyadan voz kechilyapti deyapti. O, so'rovnoma bo'ldi bu yil. Yana cheklaydi VAR'ni imkonidan. Uni futbol muxlislari, omma hamma eshitdi.
cheklashi shunchalik ularda kameralarni soni, kamerani sifati, operatorlarni ko'pligi endi har xil joylashgani, endi uni o'zimiz bilamiz protokol bo'yicha kamerani joylash bo'yicha shunchalik sharoit bo'lib turib, shuncha xato qilyapti. Bizda u sharoitga hali ancha bor, to'g'risi, buni aniq tilishimiz kerak. Shunchalik shuni hodis shu situatsiyadan chiqib ketayotganimizga biz yana hakamlarga tasanno deyish kerak. To'g'risini aytaman. Chunki hakamlarimiz xalqaro hakamlardan sifati past emas. Chunki o'zimiz chiqib ko'ramiz, seminarlarga boramiz, o'tib qotgan xatolarni ko'rib, biz gohida o'zimizga xulosa qilamiz. Demak, biz to'g'ri yo'ldamiz. Chunki biz yo'q narsadan bor qilishga harakat qilamiz. Sharoitni qilib berishyapti. Uni o'sha sharoitni yana ham zo'r sharoit qilishga harakat qilamiz. Xo'p, mana lazzaki kameralar sonini ko'paytirishga nima muammo tug'dirishi mumkin? Masalan, o'zi aslida kameralar sonini ko'paytirish, translyatsiya sifatini oshirish kimning vazifasi? Masalan, sport kanalinimi translyatsiya huquqi bo'lgan? Yo O'zbekiston futbol assotsiatsiyasinimi? Yo Superliga klublarinimi? Yoki sizlarnimi? Yo PFLnimi? Kimni bo'ynida bo'lish kerak? Bu xuddi sansorlar mansorlar bo'lgandek narsada bu ham kelib qoldi-ku bu 15 yillik kameralar adashmasam 10 yil 15 yil bo'ldi bu kameralarga. Sifat masalasida men fikrlarga 100% qo'shilaman. Agar sizlar yaqinlashtirsangiz, boshqa o'yinga o'tib ketib qoladi. Kadr. Bu 100% bizda emas. Markaz bo'yinda emas bu. Bu liga bilan o'sha translyatsiya qilib yuritgan tashkilotda o'rtasida bo'layman men bu narsa. Chunki qancha sifatli kamera ko'paysa, muxlislar ham Xo'p, mana masalan siz o'zingizni markazingizni himoya qilish uchun yoki markazni yana ham ishini yaxshilash uchun taklif kiritmadingizmi kameralar sonini ko'paytirish bo'yicha, sifatni oshirish bo'yicha? Chunki birinchi zarba baribir sizlarga kelaveradi. Bu juda ham to'g'ri aytdilar. Hech kim darvozabonni ushlay olmaganini yoki noto'g'ri zarba yo'llangan anaqani eslamaydi. Men 1 yil oldin taklif kiritganman. Har bitta klub o'zini o'sha nima deydi man televideniyasiga ega bo'lsin deganman. Televideniya deganda anu MTRK ko'zini oldiga keladi kimlandir. Xo'p. Mana sizlarda ham hozir minimalizmdan foydalanmoqchisizlar hozir. Bu ham televideniya deganda. Televideniya degani bu ham. Mana hozir 3 ta ham 5 ta kamera bizdan oldi. 4 ta ham. Mana oddiy hozir 3 ta odamni 4 ta kamera hozir olib o'tirdi. Misol uchun. Har bitta klubga taklif qilganman men. Bu taklifni rahbariyatga ham berganman. 8 ta kamerasi bo'lgan bo'lsin deganman minimum hisoblab. Har bir klub, har bir klub, daji pro ligani ham. U bemalol keyin YouTube'ga olib chiqadi. YouTube'ga ko'rsatadi, muxlislariga ko'rsatadi. Superliga arxiv sifatida o'zida qoladi. Superliga klublari uchun 21 ni translyatsiya qilib beradi, 19 ni qilib beradi. Misol uchun-da, ayollar ligasini qilib beradi. Har tomonlama qulay bu hammaga. Xo'p, taklifingizni qanaqa qabul qilishdi? Taklifimni yaxshi qabul qilishdi, lekin nimagadir amalga oshmadi. Boshida zo'r ketayotgandik. Xo'p, adashmasam, darvoza ortiga kamera qo'yish sizlarni g'oyangiz edi adashmasam. Shunaqa. Nega uni realizatsiyasi yo'q? Men e'tibor berdim. Ba'zi o'yinlarda bitta kamera ishlagan, ba'zi o'yinlarda ikkita, ba'zida umuman ishlamagan. Chunki bu sport kanaliga bog'liq. Qaysi ma'noda? U translyatsiya bo'ladi-ku. Bizi kamera bilan ta'minlaganmiz. Sizlar kamera bergansizlar. Texnikasini qo'yib qo'yganmiz, varimizda bor, lekin bizda imkoniyat cheklangan, biz operator bera olmaymiz. Bizda ma'lum shunda sizlar bergan kamerani boshqaradigan operator yetishmayaptimi shunda? Operator kerak bizga. Shunda kelishuv shunaqa bo'lganki, bizga kamera beramiz, ular operator berish kerak bo'lgan. Qaysidir o'yinlarda operator kelmay qoladi. Yoki ikkita operator palantsiyaga keladi yoki bitta keladi yoki umuman kelmaydi. Misol uchun de, men ularni yomonlamoqchi emasman, lekin o'zi ham ko'rib turibdi, bor narsani bor deish kerak bo'ldi. O'shanga bog'liq bu narsa. Xo'p, mana VAR yordam beryapti deb ayta olasizmi 100%? Men 100% yordam beryapti. Endi qanaqa 100% o'zi tomon VAR tomonidan misol uchun agar qaraladigan bo'lsa, men umuman yordam bermayapti degandan ko'ra yordam beryapti. Nimaga? Bizda shunaqangi vaziyatlar borki, hakamlar ko'rmayotgan vaziyat, o'zingizlar ham ko'ryapsizlar, har turdan keyin xulosani berib boramiz. Hatto hech qanaqangi xato bo'lmasa ham. Ko'p vaziyatlarda o'sha darvoza ortiga qo'yilgan kameradan olib, o'sha ishtirof o'yinchida 16-chida botgan vaziyatlarni o'sha kameradan ochib tahlil qilib beramiz. O'sha esimda bor, hozir esimda bori Bubaniya bilan bo'lgan holat, misol uchun Bunyodkor bilan o'ynagandamidi, mana gavda qismiga tegan
Как будто бу ёрдан офсайдни камерадан қарасангиз, қолига тийётганга ўхшайди, лекин варатан орқасида шуни очиб беряпти. Нима деган бўлган у нарса? Нефтчини ўйинида ҳам битта шуна ҳолат бўлди, Жиззах билан ўйнаганда адашмасам. Жиззахли футболчини оёғига сонига тийётди. 16 дан қарасангиз, қолига тийётганга ўхшайди. Ёрдан беряпти у нарса. Агар ёрдан берма, мана яна битта нарса. Наманган билан Нефтчи ўйнаганда oxirida penaltili vaziyat bo'ldi Norchayev bilan. Darvoza orqasida kamera ochib berdi o'sha narsani. Agarda endi tasavvur qiling, o'sha darvoza orqasida kamera bo'lmaganda nima bo'lardi? Hech kim hech narsani isbotlay olmasdingiz. Hech kim hech narsani isbotlay olmasdim. O'sha siz aytgan yuqori ta'kidlab o'tgan sudyangiz, hakamingiz hozir zo'r boshqardi emas, hamyon dabdala qildi deyilayotgan bo'lardi. To'g'rimi? To'g'ri, tushunarli. Lekin vaziyatning ikkinchi tomoni ham bordi. Agar masalan siz hakam sifatida menimcha bu savolga yaxshiroq tushunsangiz kerak. Agar VAR bo'lmasa, vaziyatlar bu qadar tahlil qilinmasa, o'yinni tempi birinchidan balandroq bo'lishi, ikkinchidan jamoalar ko'proq to'p bilan o'ynashi va uchinchidan hakamlarga e'tiroz biroz kamayishi mumkin-ku. Chunki masalan, VAR ko'rdi degani, masalan, bir o'yinni 1 million odam tomosha qilsa, umuman onlayn, offlayn uni 1 millionta fikri bo'ladi-da. Ya'ni takroriy lavha shubhani, gumonni, fikrlarni turli tumonni uyg'otaveradi. Yoki bitta tempni olib ketirsa, balki shunisi yaxshi emasmi? Yo'q, endi to'g'ri, buni ham. Mana masalan, baribir VAR deb nomini aytganimiz bilan uni VAR deyishga ham xijolat bo'ladigan sifat bo'lib yotibdi-da, mana masalan, kechagi o'yinni olsak, Nasaf Neftchi o'yinini. Bu juda ham bir ko'rmaydigan kadrlar-da. Shu ma'noda beryapman savolni. Bu hozir bu VAR bizga birinchidan savol va gumonlarni ko'paytiryapti. Va boya aytib o'tdim, bu mening shaxsiy fikrim. Mening fikrim bo'yicha VAR faqat xalaqit beryapti bizning hakamlarimizga o'zi qaror qabul qilishga, chunki ikkilanish bor hamma hakamda. Va o'tgan yil gaplashganimizda aytdingiz-ku, bizning hakamlarimiz tez qaror qabul qilishga majbur edi, lekin VAR bizni biroz qaror qabul qilib, yana bir o'ylab ko'rishimizga imkoniyat yaratdi. Bu bizga qo'shimcha imkoniyat bo'ldi degandingiz. Va aynan shu qo'shimcha imkoniyat sababli bizni superligamiz o'zi shundoq ham toza o'yin vaqti kam, kamayib ketyapti. 30 minut o'ynayapti ba'zi jamoalar butun o'yin davomida, yotadi, cho'zadi. Shundan kelib chiqsak, bu bizni ziyonimizga ishlayotgandek tuyulmayaptimi? Endi bitta bizani emas, bu butun dunyoni ziyoniga ishlayapti deb bilaman. Chunki o'yin tempi tushishi bor, lekin o'yin vaqti shunga yarasha qo'shilyapti. Hamma o'yinda ham emas-da. Masalan, ayrim hakamlarimiz 10 yoki 11 daqiqa bemalol qo'shyapti, yana kimdir o'zi o'sha konservativ qarashda qolyapti, 3-4 daqiqa bilan chegaralanyapti. Hamma hakam har xil reaksiya beryapti. Bu ko'rsatmagan. Boya aytganingizdek, hamma hakam hakamlik qilish stili har xil bo'lganda, tushunchasi ham har xil. Masalan, kimdir o'yinda shuncha to'xtalish bo'ldi, ma'muncha vaqt ketdi, keyin VAR ketgan vaqtini qo'shadi, qo'shiladi. Harakat qilmayapti, lekin ko'p vaqt qo'shishi oldingidan farqi bor. Chunki bilasiz, hozir bizda ham 5-6 minutdan kam qo'shilmayapti ko'p o'yinda. To'g'rimi? 4 daqiqa minimumdan boshlanadi kech bo'lim uchun. 3 minut qo'shilardi bo'ldi. Standart 3 minut. O'zingiz bilasiz. Maksimum. Standart-da bu plus ham minus ham bitta mash o'rta. Endi VAR keldi, bizda gumon ko'payapti deganingizga men aytardimki, oldin masalan 10 yil oldin futbol olaylik. Xo'p. Bitta kamera 200 metr naridagi momentni ko'rsatardimi yo'qmi? O'rtadan bitta kamera olinardi-da. Deyarli yo'q. Ana. O'shaning uchun o'tdi, savol ham gumon ham qolmasdi. Bo'ldi, sudya bormi? Bo'ldi, sudya hal qildi deylardi. Hozir shu narsa ochilyapti. Sudyani qilayotgan ish ko'rinmayapti. Masalan, to'g'ri chiqaryaptimi, noto'g'ri chiqaryaptimi? Noto'g'ri bo'lsa, VAR ishga aralashyapti. I VAR kameralarni joylashuvi ham katta muhim o'rin o'ynaydi. Xo'p, VAR foizda necha foiz yordam berdi, necha foiz xalaqit beryapti? Transaksiyani sifatidan kelib chiqib baho qo'yyapman VAR-ga, bizga, futbolchilarga, O'zbekiston hakamlarimizga deylik. Yordam berishimi? Yordam berishi ko'proq 80-20 deb bilaman chunki. Sizning fikringiz 90-ga. Chunki sifatda katta gap. Xo'p, agar sifati oshirilsa, translyatsiyalar o'shani full HD ga o'tsa, kameralar soni ortsa, 100 ga 0 bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. Bo'ladi. Albatta. Chunki aytaman-ku, masalan, mana mana shu stolni biz maydon deb olaylik. Xo'p. Biz bilamiz, standartni kameralarga qaqib qo'yishini bilamiz O'zbekiston sharoitida. 4 ta i varatan orqasiga o'zi markazimiz tomonidan qo'shilgan 2 ta kamera, to'g'rimi? 6 ta. To'liq ishlasa 6 ta. Eng kerak kamera, men biladiganim buni bu tomonda ham bo'ladi. Bitta kamera mana shu narsa, men bu 4 ta kameradan ko'proq narsa ko'rsatishim mumkin. Teskari tomonda turadigan.
to'rtinchi hakami ro'parasi deb turadigan reverse kamera deyiladi, endi xalqaro miqyosda aytiladigan bo'lsa. Reverse kamera bush tarafni jarima maydoni ichini, bu jarima maydoni ichini ham juda ham zo'r ochib beradi. Chunki biz olamiz to'rtta kamerani u tomondan jarima maydoni narigi tomondagi narsani yaxshi ko'rsatmaydi. Agar baxtimizga varatani orqasida ko'rsatib qolsa, operator uspet qilsa olishga shu moment. Chunki ko'p tez harakatlanadi jarima maydoni ichida, o'zingiz bilasiz. O'sha paytda kachisi ham yo'qolib qoladi gohida. Tushunasizmi? Uspet qildi deyilgan ham kachisi ham yo'qolib qoladi. Shu narsani mana mashina kamera zo'r xarid. Aytaman, o'zini joylashuvlari juda to'nki joylari bor. Shu narsalarni hisobga olib, agar kameramizning soni, sifati yaxshilansa, 100% ham to'g'ri yordam beradi bizga. Ruxsat bersangiz, Nasaf va Neftchi o'rtasida bo'lgan kechagi o'yinga to'xtalamiz. Siz rahbar sifatida, siz mutaxassis sifatida fikringiz qiziq. Qizil penaltimi? 100%. Mana qo'shilaman. 100% shunaqa deysizmi? Menda gumon bor edi. Xo'p, lekin menga isbotlab berishdi. Nimaga qizilligini? O'yinchilar bitta liniyada turibdi deyshtdi. Birinchi kriteriyasi. Sizga kim isbotlab berdi buni? Bu nazoratchilar, instruktorlar. Xo'p. Hakamlardan ham so'radim, tikdi. Ular ham xuddi shu fikrni, chunki men kim bilan gaplashishimni ular bilmaydi, tushunasizmi? Men xolisam ahrorlikka yig'ilaman. Xolisam ma'muriyatga yig'ilaman. Xolisam azizasiyimga qilaman, xolisam ilgisidan tashib qilaman. Xolagan odamdan fikr olaman. Men har safar bitta odamdan fikr olmayman. Men iminda anu shaxmat nidoskada har xil yurasiz-ku, shunaqa yurib olaman fikrni. Xo'p, sizga bu fikrni bergan odam nima deb isbotladi buni? Masalan, menda kontrargument bor-da, hozir bu aytganingizdek talqin masalasida. Xo'p, siz eshitdingki, men o'zim aytdim. Menga eshitgani shu to'rt o'yinchi bormi-da? Xo'p. Evchiniki? Bir chiziq himoya. Bitta chizig'ida turibdi deydi. Xo'p. Agarda o'shalarning ichidan birontasi varatarga yaqinroq bo'lganda, unda sariq bo'lardi deydi. Bitta chizig'ida turgani uchun qizil deydi. I bir kun undan bitta tur oldim. Askerda men chadashmasam shuna holat bo'ldi. Jizzax bilan Dinamo o'ynadi. Dinamo. Jizzax bilan Nasaf o'ynadi. O'sha yerda ham xuddi shunaqa holatda qizil berdi. G'olib G'aybullayevga. G'olib G'aybullayev emas, Jizzaxni o'yinchisiga berdi. Ha, Sug'diyona. Sug'diyona. Ha. Xo'p. Uni tushundim. Siz hakam sifatida qanday ko'rsiz bu vaziyat? Xo'p, siz ham qizil penalti deyapsiz. Endi joylashuvi birinchi o'chirdi. Qizilni biz endi oxirgi so'nggi najot foli. So'nggi najot foli. Endi o'zbekcha talqinni qilganda so'nggi najot foli bo'ldi. Birinchidan ko'ptoni harakati o'yinchini harakatini hisobga oling. O'yinchi hujumchi. Bu yerda biz jarima qilgan himoyachini olib tashlaymiz. Bu narsada buni minus qilamiz. Uju 3 ta himoyachi qolyapti liniyada. O'zi 4 ta turgan bo'lsa, fol qilgan o'yinchini biz qonun bo'yicha olib tashlaymiz. Bobur Abduxoliqov bunchalasdan ko'ra darvozaga yaqinroq. Yaqinroq ham tezroq yuguribdi. Ko'pni yo'nalishi darvoza tomonga. Shuni o'zi kriteriyasi shunga najot foli desa ham bo'ladi. Xo'p, endi qarang, men sizga kontrargument berib ko'raman-da, chunki bu podkastga tayyorlanish chog'ida men ham o'sha reglamentini, qizil kartochkani, so'nggi najot foli reglamentini 2-3 bandini o'qidim. Endi o'shundan kelib chiqib, endi bu ojizona fikrim. Birinchidan darvozabon darvozagacha va Bobur Abduxoliqov turgan joydan bu ancha masofa bor edi. Bu to'g'ridan to'g'ri golli vaziyat yaratadigan vaziyat hisoblanmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi Zoir Jo'raboyev keskin o'ynamadi. Bilgan bo'lsangiz, unaqa talchuk bo'ldi xolos va u yerda Bobur ishladi deyish mumkin standart vaziyatda. Qochib ketishdan ko'ra yiqilishni avzor ko'rdi deb o'yladim masalan, chunki unaqa kontakt shunaqa bo'ldiki, u davom ettirishi ham mumkin edi harakatini. Va masalan men kontrargumentlar beryapman-ku. Agar masalan markaz ana shu vaziyatda qizil kartochka ko'rsatmasdan o'yinni davom ettirishi belgilaganda, mana shu argumentlarni vaj qilib ko'rsatganda yana haq bo'lib chiqarmidi shunda? Chunki bu ham asosli argument-ku, bu ham reglamentda bor hozir men aytayotgan so'zlar. Sariq berganda do'stim. Qizil bermasdan sariq berganida va keyin muxlislar e'tiroz bildirganida mana shu narsaga qizil-ku bu deganda. Qizil-ku bu deganda siz men hozir aytgan narsalarni aytganingizda va bu ham reglamentda bor, bu ham qonun demaylik, qoida tomonidan to'g'ri. Shunda shunaqa bo'lib chiqardi, men suhbatimiz boshida savol berdim, bilgan bo'lsangiz, talqini har xil bizning hakamlarimiz. Va ba'zida shunaqa bo'ladiki, varda o'tirgan hakam bilan maydondagi hakam suv va havodek boshqaradi, suv va olovdek boshqarishi mumkin. Masalan, varda o'tirgani qiziqqonroq, keskinroq, cho'chimaydigan. Ikkinchisi,
ko'p holatlarda qoida buzilishidan ko'ra o'yinni borishiga qarab yondashadigan hakamlar bo'lib qolishi mumkin. Bir-biriga u qadar tushunmaydigan. Qaysi ma'noda endi tushuntira olganimcha aytdim. Shunaqami shunda? Talqin masalan, endi siz hozir talqin deyapsiz, bu narsa bitta narsasi yo'q o'shaning ichida. So'nggi najot folida keskin o'ynadi degan narsa yo'q. Keskin o'ynash oddiy misol havoga sakraganingizda tegizda turgan odam shunda siz belingizdan shunda itarib yorsa siz yiqilasiz. Bu oddiy fol. Bu keskin o'ynash emas. Keskin o'ynash so'nggi najot folga kiritilmaydi. Unda kartochka, qizil kartochka shundoq ham ko'rib chiqiladi. Agar keskin o'ynasa. Yugurib ketayotgan odamni qo'li bilan shunda ilib olsangiz bo'ldi, uje kontrol yo'qotadi. Lekin to'g'ri, hozirgi futbolchi juda aqlli. Yugurayotganda ishladi deyapsiz, Bobur Abduxoliqov ishladi deydi. Futbolchilar aqlli harakat qiladi. Himoyachilar o'ziga yarasha aql bilan tayyorlik deylik. Tayyorlik bilan lekin shunga tutildi. Fol bormi? Bor. Ishladi, endi yugursa bo'lardi-da deyapsiz. Turib ketib, unda mashq himoyachilar unga yetib olardi. Liniyada turgan himoyachi darvozagacha uzoq edi masofa. Albatta. Hozir endi oldingi siz aytayotgan masofa imini masofani va razmeri chegaralanmagan. So'nggi najot folda siz aytayapsiz masofa. U yerda imini 10 metr yoki 50 metr deb yozilmagan. Shu joyi bor. Ha, mayli, bu chuqurlashmaymiz. Mani savolim umumiy qilib bering. Shunda sizlar mana so'nggi so'z baribir sizlarda qolyapti-da. Talqin baribir ikki xil futbolda. Har qanday vaziyatga ikki xil qarash mumkin baribir. Baribir masalan, siz masalan nisbatan futbolchilarga birinchi imkon qadar tushuntirishga o'zini bosimni, o'zingni ko'p aytasiz. Sovuqqon bu, xotir qizishma. Azizga sarkashka bilan gaparadi masalan. Ikkilik ikki xil sil. Va siz ham haqsiz bu yerda o'yinga moslashyapsiz. Azizga o'yinni o'ziga moslashtiryapti. U ham haq. Shunda talqinga qarab turib, to'g'ri noto'g'rilik aniq bo'lib ketaveradimi? Shunda shunaqa bo'layaptimi? Yak dil mezon yo'qmi hakamlikda? Xalqaro miqyosda bu narsa yo'q. Hatto xalqaro miqyosda yo'q. Xalqaro miqyosda, chunki siz aytasiz hozir. Hamma o'zi hamma qoida bo'yicha to'g'ri ish qiladi. Masalan, stil dedik, bo'yin hakamlikda kimdir o'ziga o'yinni oson qilish uchun kontrol ushlash kerak o'yinda. Tez-tez sarqashga berib hammani jim qiling. Kimdir shu tomondan o'zi yutib chiqadi. Kimdir boshqa tomondan yo'nalish bilan o'yinni kontrolni ushlaydi. Kimdir kartochka bilan ushlaydi. Tushunasizmi? Xo'p, bugun kun uchun qaysi biri eng optimal to'g'ri yechim? Qaysi stil? Hamma o'zi uchun to'g'ri. Hamma o'zi uchun optimal variant qidiradi. Masalan, men hozir o'zimni stilim to'g'ri deb aita olmayman. Yoki Azzaka yoki Ilgiz yoki boshqa askerma o'ziniki, meniki to'g'ri deb aita olmaydi. O'yin esonoma o'yinni har xil hodisalar, baxtsiz voqealarsiz olib chiqib ketdim. Hakamni Xo'p, siz rahbar sifatida qaysi hakamingiz ishlayotgan paytda xotirjamroq futbol ko'rishingiz mumkin? Qaysi biri ishlayotganda cho'chib turasiz, hozir nimadir qilmasin deb? Qiyin savol bo'ldi. Qanaqasini ko'rasiz, kuzatasiz, bilasiz, taniysiz. Qaysi birini o'yinini ko'rish osonroq? Nimaga o'zi hamma futbolni ko'raman? Cho'chiganim uchun ko'raman. Xatodan. Hammasidan cho'chiyman. Xatodan cho'chiyman va menda futbolda shunaqa tushuncha bordi. Ham 50-50 vaziyat bo'yicha gaplashdik. Mashaq vaziyatni yomon ko'raman. Bu gumon qoldi baribir deganida. Konkretni hech narsa qabul qila olmaysiz-ku vaziyat tushunasizmi? Konkretni javobingiz yo'q. Bunaqasiga o'g'irsiz, bu yoqqa ketib qoladi, bu yoqqa o'g'irsiz, bu yoqqa ketib qoladi, tushunasizmi? Shu 50-50 vaziyatni yomon ko'raman. Qop savolning javobichi. Savolning javobi bunaqasi yo'q. Hammasi unaqa xotirjam ko'ra olmayman. Hammasida mana shunaqa nima deydan, Linux o'tirgandek ko'raman. Men xonamda bitta kompyuter, bitta televizorim bor. Parallelni bo'lsa kompyuterga ham, televizorga ham qo'yib qo'yib, mana ikkiga qarab o'tiraman. Menga eng katta yordam beradigan odamlar o'tdi, kommentatorlar. Baqirib qolishadi-yu. Shu paytda mana qarayman, tushunasizmi? Chunki men anu ko'zim razval ketmaganda ikkita televizorga qara olmayman. Yo'q, yo'qqa, yo'qqa qarashim kerak. Shuning uchun shu kommentatorlar baqirib qolgan paytda bu yoqqa qarayman, vaziyatni kuzataman. Agar ikkalasi baravar baqirib qolsa, unda tomga ketadi. Xo'p, qaray aka. Siz o'zi sovuqqon odamsiz, hayotda kam gap odamsiz, lekin hatto sizga ham bu narsa ta'sir ko'rsatayotgani seziladi. O'zingizni tutishingizda, asabiylashishingizda. Oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz hech aytmaydimi, senga nima zarar shu narsani bo'yningga olib? Ko'p bo'lgan. Nima argument berasiz ularga? Masalan, hammamiz erkak kishimiz, uyga siqilib borishimiz bor, asabiy borishimiz bor. Menga ishonib topshirishgan bu ish. Menga ishonib topshirishgan. Menga umid qilishgan.
shu ishni sen ayblaysan deb qo'limni topshirishdi. Shuning uchun men birovni podvod qilishni yomon ko'raman. Men har doim inson bilan nimadir kelishganimda, nimadir menga topshirilganda iloji boricha maksimalni shu ishni qilib berishga harakat qilaman. Xo'p, sizga ishonch bildirganlarni qanchalik ishonchini oqlayapman deb ayta olasiz? Endi men uni bilmayman. Taxminingiz. Oqlayotgan ekanman, menimcha hali ham ishlayapman. Oqlamaganimda menimcha ketgan bo'ladi. Shu paytgacha adashmasam 2 marta ketishingiz mumkin edi. Ha. Shunaqa deb eshitganman, o'zim bilmayman. Nima olib qolgan deb o'ylaysiz siz ishni? Ishda. Men shunaqa eshitganman, siz 2 marta ketishingiz mumkin edi ishdan. Endi avvalo rahbariyatga ishonchim menimcha hali ham o'sha oxiriga yetmagan. Ishonchim shu olib qolgan deb o'ylayman bu. 10 balli sistemada bugungi markaz ishiga baho qo'ying. Necha baho qo'yasiz? 11. 11. Hakamlikka, masalan, hamkasblaringizga, o'zingizga qo'shib 10 balli sistemada necha baho qo'ya olasiz? Mana ikkita 11 ko'plik qilsa kerak lekin. 10 ball deb 10 qo'yaman deb. 11 ga 11 o'yinlar. Xo'p, to'g'risini ayting, 5 qo'yaman. Nimaga birdan 5? Chunki bizada muammo ko'p. Qaysi ma'noda? Finansiy tomondan. Ochig'ini aytish kerak bo'ldi. Finansiy tomondan muammo ko'p. Men hakamlarimizga maksimalni imkoniyatdan kelib chiqib beraman. Maoshi. Ya, maoshga taqalmaydi bu. Nimadagi taqaladi? Hamma narsaga taqaladi. Bularni o'tkazilmayotgan zibori, bularga yaratib berilayotgan sharoit, o'sha boyiga yuqorida aytganingiz var. Uning ichidagi jihozlar, bular ham Yevropaga chiqadi, boshqa dunyoni ko'radi, FIFA'ni ko'radi, Afrikani ko'radi, Liga chempionlarini ko'radi. O'tti sharoitlar umuman boshqacha. Bizi siz hozir mana yuqorida aytdingiz. Nimaga ular u yoqqa borganda unaqa sud qiladi, hakamlik qiladi, nimaga bu yoqqa kelganda unaqa hakamlik qiladi deysiz. Men buni bir-biriga taqamoqchi emasman, lekin qanaqadir ma'noda buni ham o'zining ta'siri bor, sharoitda. Sharoit oldin yaratib berish kerak bo'ladi. Xo'p, finansiy muammo deganda nima kiradi ichiga? Obshi hamma narsa, bularni ekipirovka. Uchta muhim narsasini sanab bering. Eng muhim uchta nima kiradi finans deganda? Chunki bu juda katta gapda, bu buning ichiga hamma narsa kirib ketishi mumkin, lekin bizni muxlislarimizga soddaroq bo'lishi uchun uchta eng muhim finans deganda nima nazarda tutdingiz? Birinchi uchirda o'tkazilayotgan seminarlarga sharoit. Sharoit. Birinchi uchirda shu. I bular bizga bularga kerakli narsalarni inventarizatsiya deydi, nima deydi? Inventar narsalarni yetkazib berishimiz kerak. Mana hozir misol uchun men bularga hattasini qo'liga palaroq berishim kerak misol uchun, soat. Misol uchun-da. Lekin menda bunga imkoniyat yo'q. Chunki bu kerak menga hozir. Masalan, siz rahbar sifatida masalan USFHMdan tepa to'g'ri tomonga shu haqida arizami, taklifmi kiritsangiz bo'lmaydi? Yo, endi men bitta narsada, men o'zimni uyimdagi sharoitimni bilib turib ish qilaman-ku, to'g'rimi? Demak, tepada ham yo'q demoqchisiz pul bunga. O'zi, yo, balki bordir, men bilmayman. Lekin men sharoitni bilaman o'zi. Assotsiatsiyadagi holatda, PFLdagi holatda hamma narsani bilamanmi? O'zi hamma yoqqa bitta odamga hadab kiraverib sizga misol uchun ahrolaganman, men ham addiq bolalar ham pul so'rab yursa, oxir jonim tegmasdanlar deysiz-ku baribir. To'g'ri, lekin razzaki siz o'zbek futbolini shunaqa joydasizki, hozir siz futbol rivojlanyapti yo futbol rivojlanmayapti, jahon chempionatiga boramiz yo bormaymiz degan gapni hal qilib berasiz. Masalan, zo'r o'yin bo'lsa albatta kommentariyada bitta ikki chunaqa gaplar bo'ladi. Mana futbolimiz o'sdi, endi jahon chempionatiga boramiz. Yo bitta yomon hakamlik bo'lsa, u futbolni bu hakamlar o'ldirdi, 100 yilda ham jahon chempionatiga bormaymiz. O'sha sizni, men sizni jamoangizni, sizni komandangizni mehnatini ustida turadi baribir. Mana shunaqa deb o'ylayman. Shu bilan o'lchanadi. To'g'ri. Masalan, finansiy muammolarni hal qilish qanchalik hakamlarimizni xatolarini soni kamayishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin? Ochiq savol qo'ysam. Deylik, sizlarning yillik smetangiz 1 milliard bo'lsa, 1 milliard demaylik, mana deylik 1 milliard deylik. Shu 3 milliard bo'lsa, xatolar soni kamayishi mumkin deb ayta olasizmi? Va nimaning evaziga? Xatolar misol uchun yo'q bo'lib ketmaydi, xato bo'ladi baribir. Lekin nisbatan kamayadi. Nisbatan kamayadi. Men hozir mana qarang, oddiy elementar narsa aytaman sizga. Hozir ikkita kameramiz bor. Xo'p. Hozir yana ikkita olaman, nariga tomonga qo'yib qo'yaman. Tushunasizmi? Ya'ni ikkita qo'shimcha kamera bor. Olamanda nariyog'iga qo'yib qo'yaman. O'sha boyiga yetganlaridek
zaxira hakami to'g'risiga qo'yib qo'yaman. O'sha bizda qaysi tur vaziyatlarda ochib bermayotgan kadrlarni ochib beradi. Xo'p, mayli, men uni tushundim. Kelaman, yana ham keskinroq savol qo'yaman. Bir o'yin uchun adashmasam 6 million so'm. Shunaqa. Varda o'tirgan hakam uchun 1 million 200. Aha. Endi qarang, bu qo'shsak, masalan, bir hakam bir oy davomida 3ta, maksimum 4ta o'yinda ishlashi mumkin. 3ta deyavering. 3ta deylik. Endi bu agar hammasi yaxshi o'tsa, hech qanday e'tiroz bo'lmasa, endi bunaqangi kalibrdagi hakamlarimizga ham e'tiroz bo'ladi joy kelsa. Va qo'shib plus minus qilsak, bu 15-20 million so'm bo'lishi mumkin. Lekin biz o'zbek futbolida aylanadigan summalar haqida siz ham men ham yaxshi bilamiz. Bu fantastik pullar. Hatto men masalan 2ta, 3talab oliygohni bitirib 4-5 millionga ishlayotgan o'qituvchilarni, universitetda domlalarni bilaman-da, masalan, ular bilan solishtirmaylik. Va futbolimizda shunaqa jamoalarda 10 ming, 15 ming dollar oylik oladigan zaxira o'yinchilar borligini ham bilaman. Futbolda pul katta, aka. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Va hakamlarimizga baribir mana shu tomondan, chunki men sizga ishonch bilan aytishim mumkin, siz balki 20 million, 15 million zo'r pul deysiz mumkin, lekin futboldagi pullarni ko'rib turib bu hech narsa emas deb ayta olamanda sizga. Hakamlarni bu tomonga og'dirib ketish oson bo'lib qolmaydimi narigi tomon uchun? Chunki futbol borki, doim bu narsaga, nima deydi, bu narsani hujumiga uchragan, ya'ni kelishilgan o'yinlar, qaysidir jamoaga simpatiya, hakamlarimiz. Va buni oldini olish uchun, masalan, Angliyada, Ispaniyada, Italiyada birinchi navbatda maosh masalasiga qaratishadi e'tiborni. Juda yuqori maosh to'lanadi, juda qattiq muhofaza qilinadi. Pressada nomini yomonlik qilmaslikka harakat qilinadi. Masalan, Angliya hakamni o'yindan keyin tanqid qilgan murabbiyni qattiq jazolaydi. Ispaniyada ham shu qoida bor. Ya'ni shuna qoida darajasiga chiqarishgan va himoya qiladi. Men ko'ryapman, hozir bizni hakamlarimizni na qonuniy qoida tomonidan himoya qila olasizlar, na moliyaviy tomonidan himoya qila olasizlar. Na va ularga bir yaxshi ishlasang, halol ishlasang, mana shunaqa kelajak seni kutib turibdi deb ayta olasiz. Chunki hakamlik ham karyerasi qisqa. Men oylik masalasi bo'yicha Yevropaga yetib olishimizga hali ancha bor. Yo, endi o'lchov sifatida aytdim, xolos, ular bilan bir xil berish kerak demoqchi emasman. O'rta Osiyoda biz hozir nomer adim bo'lib turamiz. Xo'p, endi o'lchov Osiyo miqyosida olsakchi. Ya, Osiyoga tenglashtirib bo'lmaydi. Top 5 tada bormizmi Osiyoda? Arablar bor, u arablar bizni ko'mib qo'yadi. Xo'p, top 5 tada bormizmi Osiyoda? Men birinchi raqam so'ramadim. Yo'qmiz. Top 10 da. Ya, top 10 da ham menimcha yo'qmiz. Tushunarli. Oylik masalasi bo'yicha aytasiz-ku, hakamlarga to'lanadigan gonorar bo'yicha. Yo'q. Osiyoda top 10 da. Okay, Yaponiyada bilasizmi qanaqa pul to'laydi? Qanaqa to'laydi? Ya, juda katta pul to'laydi. Ular oylik to'laydi, ular gonorar to'lamaydi. Gadavoy. Ularda kelgan bizda yo'q, gadavoy to'g'ri, rostin to'g'ri gadavoy. Ana gadavoy deb mana aytdilar-da, yuradan xabarimiz bo'lgan uchun aytaman. Albatta. Yaponiya degan mamlakatlar juda dahshat. Ularda yillik to'laydi, ular nazachinasi 6 oy oldin chiqadi, qaysi o'yinga borishini biladi ular. O'sha o'yinga tayinlanadi ular. Ularda vabshe boshqacha sistema. Bizda misol uchun bizning sharoitda, O'zbekiston sharoitida misol uchun yomon emas. Yaxshi, o'rtacha oylani tebratsa bo'ladigan narsa bu. Lekin mana to'g'ri ishlab ketayotgan hakam va uni atrofidagi taklif etilayotgan ba'zi o'yinlar bo'ladi, qaysidir jamoa kerak bo'ladi va o'sha paytda gap 10 ming, gap 20 ming dollar haqida ketishi mumkin-da. Va bu pulni ishlash uchun bu hakam 4 yil 5 ishlashiga to'g'ri kelishi mumkin. Shunaqa summalar bo'lishi mumkin. Endi men hozir bu yerda aytib o'tirmoqchi emasman, chunki mana dalilim yo'q. Dalil bo'lganda men balki ism, nom, yil, sanalari bilan aytgan bo'lardim, undan cho'chimayman. Va hakamlarga baribir bu tomonga bir marta ham bir marta qarab qo'ymaydi deb ayta olmaymiz. Yo, ayta olasizmi? 100% hamma hakam to'g'ri boshqaradi o'yinni, bir marta ham ichidan o'tmaydi deb. Chunki men tushunardim, agar bu tomonda ham pul katta bo'lganda, masalan, to'g'ri ishlayotgan hakamni 5 yil to'g'ri hakamlik qilishi umrini oxirgacha boqadi. Deylik 10 yil deylik, 5 emas, 10 yil to'g'ri hakamlik qilsang, masalan, deylik mana 28, 30 yoshda boshlaysan, 40 yoshgacha zo'r ishlaysan 10 yil, bu shu pul seni boqadi desa, o'sha hakam aytishi mumkin, menga nima kerak bor, o'zi yaxshi to'layapti. Bu 10 yil zo'r ishlayman, nom qozonaman, bo'ldi, ketaman, deydi. A bizdagi summalar bu baribir bugungi o'lchovda o'lchasa baribir katta pul emas. Bu bilan nima deydi? Boyib ham ketish juda qiyin deb o'ylayman. Albatta, oyiga 3tadan o'yin boshqarganda ham boyib ketish qiyin bo'lar ekan, hisoblasangiz xarajatlar bilan. Lekin ikkinchi tomoni bor-da. Xo'p. Bular o'sha AFK, FIFA miqyosiga chiqqandan keyin yaxshi pul topadi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin nechta FIFA hakami bor? Bizda hozir 7ta. Va bularni o'rtacha bir yilda necha marta o'yinga chiqishadi? Misol uchun siz nechta chiqdingiz o'tgan yil?
to'rtdami. Eng ko'pi siz chiqdingiz adashmasam. Yo Ilgizaga chiqdilarmi? Bir xil deya. Deyarli bir xil chiqdingiz. Xo'p, nechta hakamingiz bor? Umumiymi? Umumiy. 300 shu. Bu o'sha 300 ta hakammi? Agar 10 ta deb hisoblasak, FIFA hakamingiz 0.3% ni tashkil etadi degani. 0.3% ni. Siz 0.3% gina masalan qo'shimcha daromad qilishi mumkin ekan. Qolgan hakamlar uchun masalan Pro Ligada maoshi kamroq. U21 dubl, U19 ularda baribir kamayib boraveradi. Ularni nisbatan bu tomonga qarab-qarab qo'yishini ehtimol oshib ketmaydimi demoqchiman. Savol shundan iborat. Endi bilmadim, avvalo odam o'ziga bog'liq. Nafsiga bog'liq. Xo'p, sizga masalan insightlar aytib turishsa kerak, mana shu hakamingni tekshir. Bu hakamning chunki bor-da, aka, har xil gumon bor masalan. Kimdir aytishi mumkin, mana bu hakamni tekshir, buni bir qarab ko'r, so'rab ko'r. Qiziqib ko'r deb. O'sha vaziyatda sizning reaksiyangiz qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda tekshirasizmi yoki o'zi bilan gaplashasizmi? Endi men o'zi avvalo kimdandir nimadir eshitsam, boshqa yana manbalardan tekshirib olaman ularni. Xo'p. Agar bir bitta odam gapi bilan bo'lsa, uncha ahamiyat bermayman. Xo'p, men endi bilishim bo'yicha sizda bir emas, uchta to'rtta odam bormi? Agar nimadir gumonli ish bo'ladigan bo'lsa, birinchi sizga xabar beradigan, shunaqa nazначение olgan, uchta to'rtta futbol olamida ishlagan odam bormi? U aytbosh bosmay kimligini. Va oxirgi payt sizga 2-3 marta tushgan bunaqa tekshirib ko'rish haqidagi. Mana bu o'yinni yoki mana oxirgi to'rtta turni olaylik. Sizga ko'p aytishdi, mana shuni tekshirib ko'rish kerak. Hakamni xatti harakatlandi. Ha, hakamni xatti harakatlandi. Yo'q, u bo'ladi. Tekshiramiz uni. Nima, bu tekshirish qaysi mezonda bo'ladi? Mana masalan, qonun qoidada misol uchun foul berdi, to'g'ri berdimi yo'qmi? Ofsayd bo'ldi, to'g'ri bo'ldimi, noto'g'rimi? Qizil, penalti, hamma xatti-harakati nimaga svistok bersa, hammasi tekshiriladi. Xo'p, tekshirildi, keyin gumon paydo bo'ldi, lekin u yo'q, men bunaqa sudit qildim deb asoslab berdi. Lekin sizda shubha qoldi. Keyingi harakat unga yetmasdan qilamiz u ishni. Xo'p, misol uchun so'nggi chora sifatida baboz bilan gaplashasiz-ku? Oxirida agar o'sha nimadir bo'ladigan bo'lsa, keyin chaqirib gaplashiladi. Sen bu yerda nega uni xato qilding? Sen bu yerda nimaga unaqa svistok berding? Misol uchun tushuntirib beradi. Tushuntirib bera olmasa, o'sha kerakli o'zini har bir o'yinda bilasiz. Nazoratchi ham bor edi. Nazoratchi o'zi birinchi tushuntiradi, agar u tushuntira olmasa keyin bizada hakamlar markazida o'sha ekspertning komissiyasi unga tushuntirib berishadi. Shu bu xato yoki xato emasligini. Xo'p, o'yinlarga hakamlar qaysi kriteriya bo'yicha tayinlanadi? Masalan, Namanganda o'yin bor, Qarshida o'yin bor, Toshkentda o'yin bor. Hakamlar qaysi kriteriya bo'yicha taqsimlanadi? Birinchi o'chirda bizada hakamlar markazida o'zimizdan list bor. Misol uchun Superligada ishlay oladigan hakamlar ro'yxati bor. Har turda bilsanglar, misol uchun Ahrorlikka 13-chi turda ishlasa, 14-chi turda ishlamaydi. Kak var bo'lib boradi. O'sha bizda o'zimizni aniq belgilab olgan mezonimiz deydim buni. Mezon bo'yicha ishlaymiz. Ikkinchisi u qaysi o'sha boradigan Namanganga kim oxirgi marta borgan bo'lsa, misol uchun ketma-ketlik bo'yicha tushib qolmaslikka harakat qilamiz. Ya'ni men kechagina Paxtagor o'yinini suyit qilgan bo'lsam, yana kelayotgan turimda o'zimni navbatim kelganda, yana Paxtagorga tushib qolmasligim kerak. O'shandan qochamiz. Tushuntirdimmi? Tushundim. Birinchi kriteriya shu. Ahrorga sizga savol bor edi. Mana bizi futbol murabbiylarimiz hakamlarimizga nisbatan biroz qattiqqo'rroq desam to'g'ri bo'ladimi yoki emotsiyasini yashirib o'tirmaydi desam to'g'ri bo'ladimi? Bularning qaysi jumla to'g'ri bo'ladi? Jamaza qilib gaplashishadi hakamlar bilan hech qanday nima deydan masofa saqlamasdan. Bu qanchalik ta'sir qiladi? Ayrim hakamlarimizni hatto so'kib ham berishadi o'yin paytida murabbiylar. Emotsiyaga jiddi berilishadi. Emotsiyaga berilishadi. Qachonki o'yin davomida hakamni yaxshi gaplar bilan siylashi mumkin, hakam oldiga kelgandan keyin umuman boshqa odam bo'lishadi. Sariq kartadan keyinmi? Sariq kartagacha ham. Olgandan keyin umuman jim bo'lishadi. Bor shunaqa manaqa murabbiylarimiz, endi hamma ham demayman. Sariq kartadan ko'rgandan keyin o'yin oxirigacha jim o'tiradigan murabbiylarimiz ham bor. Xo'p, bu qanchalik ta'sir qiladi? Ya'ni o'yinni boshqaryapsiz, masalan, brofkada turib tinimsiz haqorat qilyapti hakamlarimizni, murabbiylar deylik. Muxlislar, bu ta'sir qiladimi, yo'qmi ba'zi hakamga?
Endi men sizga boya aytib o'tdim, o'yin olishingizdan oldin nazarchiga kelgandan keyin biz jamoaga tayyorlanamiz deymiz, shu qatorda murabbiyga ham tayyorlanamiz. Hattoki endi o'zini ishini qilib yurgan hakamlarimiz biladi bu narsani. Chunki har bir hakam bu jamoaning murabbiyi kim edi, emotsionalni bu kim, bu jim o'tiradi, bu quloq soladi, bu kim, bu so'kadi. Xarosho. Shunga nisbatan tayyorlanamiz. Endi me'yordan chiqib ketmaslik darajada. Chunki kimdir siz qilayotgan ishingizni, o'zingiz yaxshi ko'rib qilayotgan ishingizni kimdir orqangizdan yomonlab tursa, albatta bu ko'ngilga xiraligida. Shunga nisbatan chora ko'riladi. Xo'p, oxirgi paytda futbolchilarda ham biroz ko'payib ketmayaptimi shu narsa? Endi futbolchilarda ko'payib ketyapti degan sababim bu o'zimizni nima deydi? Boy aytganingizdek qiziqqonlikda, to'g'ri, nu o'shani jilovlab turish kerak. Futbolchilarni ham nima deydi anu? O'yin davomida komandani liderlari bo'ladi, kapitanlari. O'shalarni jilovlab turish kerak. O'shalar qo'lga oladi o'zini futbolchilarini. Aytadigan aytadi, qo'lga tushmaganini sekin keyin o'zimiz chora ko'ramiz. Chunki biz ham aytamiz, qonun qoida asosida ish qilamiz. Maydonga chiqqandan keyin o'zimizni nima deydi anu, o'zimizni anu xush ko'radigan o'yinchi bor, xush ko'rmaydi. Yo'q, biz bitta ish qilamiz ham, qonun qoida bo'yicha ish qilamiz. Me'yordan o'tdimi, jazolanadi. Jazoimiz qanaqa? Biz kartochkalar orqali. Birinchisi gap so'z aytganingizdek. Biz harakat qilishimiz kerak albatta har bitta o'yinda o'yinchilarni saqlab qolishga. Biz hech kimda bunaqa zadachasi ham yo'q. Masalan, bu o'yinda men buni haydashim kerak, buni chiqarib yuborishim kerak, buni sariq berishim kerak. Yo'q, hech kimda yo'q bu narsa. O'yinchilar qanchagidek o'yinchi o'yinni boshidan oxirigacha 11 ga umr qolsa, bizani yutug'imiz. Biz o'shani biz o'yin davomida kontrol qilib, ushlab turishimiz kerak. Da, to'g'ri, agar haqiqatdan haddidan oshdimi, boshqa chora ko'riladi. Murabbiylarimiz, futbolchilarimizni o'zini biz xalqaro maydonda ham yurasiz, solishtirasiz. O'zini tutishi 10 balli sistemada necha balga loyiq? Bizning murabbiylarimiz ancha yaxshiroq, to'g'risini aytaman. Chet davlatda murabbiylari bor, haqiqatdan endi chet davlatda murabbiylar qanaqa asosan taklif qilingan murabbiy, to'g'rimi? O'zini xalqidan chiqqan murabbiylar juda ham kam. Masalan, Liga chempionatida xorijiy mutaxassislar deylik, ular haqiqatan bizning murabbiylar ularning oldida odobliroq. Bor shunaqalar. Xo'p, bugun ayni damda hakam sifatida siz va hamkasblaringizni eng ko'p hamkasblaringizga eng ko'p muammo tug'dirayotgan narsa nima? Bugun kunda. Muammo? Yana ham yaxshiroq ishlashingiz uchun. Ha, muammo deb bilmasdim. Sharoit derdim. Sharoit bo'yi aytib o'tganlardek kelib chiqqan holda qilinmoqda, o'sha ham juda ham yaxshilansa muammo bo'lmasdi. Chunki muammo qachon tug'diramiz? O'zimiz xato qilsak muammo tug'diramiz. Xato qilmaslik uchun bizning sharoitimiz yaxshi bo'lsa, tayyorgarligimiz yaxshi bo'lsa muammo bo'lmaydi. Xato ham kam bo'ladi. Bugun qaysi savolni kutdingiz bermadim? Yo'q, unaqasi yo'q. Agar futbol muxlislariga aytmoqchi bo'lgan fikr va tilaklaringiz bo'lsa, sizda 1 daqiqa bor. Shoshmaslikni so'rayman. Kimgadir nisbatan qanaqadir fikr bildirilayotganda shoshmaslikni so'rayman. To xulosa chiqmaguncha. Xulosa chiqqandan keyin o'sha xulosadan qoniqishmasa xohlagan gapligini, misol uchun yozursin. O'sha boy aytdingiz-ku, sotsiyetlarda qatladir, kimlardir nimadirlar deyapti. O'zimgacha ham bilmayman, kimlar tarqatadi nomerlarni. Kimga kerak o'zi bu narsa? Shunaqa faytlarda ozgina shoshmaslikni so'rayman. Adolat bilan adekvatni o'ylab qarab gapirishlikni xohlayman bu. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Anamal futbol bu podkastimiz ikkinchi soni edi. Bugun biz bilan USFHM rahbari Lazzaga Qo'chqorov va O'zbekiston hakamlarining flagmanlaridan biri bo'lgan Ahror Kirsqullayev bo'ldilar. Keyingi sonda kimni mehmon bo'lishini xohlaysiz, yozib qoldiring, albatta ularni efirga chaqiramiz. Kelganingiz uchun, tashrif uchun rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat.